Navbatdagi suhbatdoshimiz qizlar o'rtasida Osiyo chempionati kumush medali sohibasi Gulasal Sultonaliyeva bo'ladi. Assalomu alaykum Gulasal. Assalomu alaykum. Avvalo ushbu muvaffaqiyat bilan tabriklayman. Rahmat. Final jangida sizga nima yetishmadi deb o'ylaysiz? Final jangida ozgina nohaqchilik bo'ldi deb o'ylayman, chunki mendan birinchi raundda bal ayirib tashlashgani uchun ozgina asabiylashdim. Shuning uchun shunday bo'ldi deb o'ylayman. Tushunarli. Umuman olganda o'sha finaldagi raqibingizning kuchiga qanday baho berasiz? U raqibim 2019-yil Ulan-Ude davlatida bo'lib o'tgan jahon chempionatida birinchi jangimda g'olib qozonganman. G'alaba qozonganman, yutganman. Bu safar ozgina nimadir yetishmadi, bilmadim. Albatta keyingi safar yutishga va'da beraman. Tushunarli. Albatta ushbu muvaffaqiyat zamirida murabbiylaringizning ulkan mehnati ham yotibdi. Albatta biz bu musobaqaga oldindan ancha tayyorgarlik ko'rib kelyapmiz. Bizga shunday taktika qo'ygan, bizga shunday musobaqalar voy adashdim. Kesib tashlaysiz. Musobaqaga jiddiy tayyorgarlik ko'rdik. Biz o'quv yig'in mashg'ulotlari ancha olib bordik. Shuning uchun ushbu Osiyo chempionatidagi qaysi jangingiz siz uchun juda ham og'ir bo'ldi? Albatta endi final jangi ham tushunarli, lekin undan tashqari so'rayapti. Osiyo jangimda, ikkinchi jangimda filippinlik raqibimga qarshi jang olib bordim. Bunda ozgina qiyinchilik ko'rdim, chunki u Filippin birinchi nomeri, jahon chempionati sovrindori edi. Ozgina qiyin bo'ldi men uchun. Kelajakdagi maqsadlaringiz qanday? Aynan boks nuqtai nazaridan. Kelajakdagi maqsadim albatta jahon chempioni, Osiyo chempioni, Olimpiada chempioni bo'lish. Mana sentya yaqinda oldimizda turgan sentyabr oyida jahon chempionati bo'lish kutilmoqda. Biz jahon chempionatida yana ham qattiq tayyorgarlik ko'rib, bundanda yaxshi natijalarga erishib, rahbarlarimizni, ustozlarimizni yuzini yorib qilib, chempion qilib, vatanimizni sha'nini ko'tarib, bayrog'imizni yuksaklarga ko'tarish niyatim. Biz ham ushbu o'ylagan niyatlaringizga, orzularingizga tilakdoshmiz. Rahmat katta.